Umr nima, ey odam? Umr uçup ketgan kuş. Armon nima, ey odam? Armon esdan chiqqan tush. Omad nima, ey odam? Ikkala sog' qo'lingdir. Orzu nima, ey odam? Orzu yurgan yo'lingdir. Yolg'on nima, ey odam? Yolg'on uzun ertakdir. Haq nimadir, ey odam? Haqiqat qon yurakdir. Menga shu oxirgi 11 sinfda bitirish vaqtida oxirgi yilda o'qitish nasib qilgan. Mana biz shoir bilan faxrlanamiz. O'qish davrida juda harakatchan, tirishqoq hamda o'zini boshqalarga nisbatan o'yinqoroqligi bilan ajratib tursa-da, lekin odobi jihatidan ham boshqalarga nisbatan juda talabchan bola edi. Men esimni tanigan vaqtimda akam o'smirli yigit edi. Men masalan 1 sinfga kirganimda akam 7-8 sinflarda o'qirdi. O'sha vaqtlarda ham she'rlar yozardi. Mana uyda bitta xonasi bor edi. Ya'ni akam ochilmagan qiralari bor. San'atga ham qiziqardi, rubob chalib, hali yozgan she'rlarni o'zini kuyiga solib, ashula qilib aytardi, rubob chalashib aytardi. Yorilgan qo'llarga termulib yurib Şu yalpız dalada men ham bo'y yetdim. Keyin sher yo'qladi tushimga kirib, keyin o'zim yo'qlab Toshkentga ketdim. Navoiy satriga termulib yurib, tuydim jamolini bu ko'hna elim. Keyin sen izlading tushimga kirib, keyin o'zim izlab yoningga keldim. Toshkent Toshkent. Meni shoir qilgan qumsuvoq bolaxonalaring bor bo'lsin. Har qanaqa ijodkor osmondan oyog'ini uzatib tushmaydi. Baribir qaysidir bir ma'noda shakllanishi uchun shart-sharoit kerak, imkoniyat kerak. Shu ma'noda men bitta narsani alohida ta'kidlab o'tishim kerak. Mana shu poytaxtdagi muhit, poytaxtga kirib kelishlari nima aytaman, birinchi pog'ona bo'lgan Muhammad aka uchun o'sha ustozlari, katta adibimiz Nazir Safarov yordamlari juda katta bo'lgan. 10-sinfni bitirgandan keyin Andijondan Toshkentga keldi, olib keldik. Nazir dadasi olib keldi. Endi o'qishga kirdi, literaturning institutga. Shetta uyimizda turardi, bizim balamiz edi u. Borib o'qishlardan xabar olib kelardik. Yaxshi o'qirdi. Bolangiz juda ham yaxshi bola. Oltin bola bu. Bo'lsa odam shu bo'ladi. Meni bunga bergan bahoyim shudir dedilar. Umrimni yilqilab, yillarim o'tar. Yurak yig'laydi-yu aytmas dardini. Men she'rim qo'ltiqlab kun bo'yi izlayman. Adabiy xodimning bitta mardini. Biriga qandaydir turoqlar dastak. Birini o'ylantirar hali yoshligim. Nega bu she'ringiz otlar haqida? Ularni yoqtirmas mening boshlig'im. Goh to'lib ketaman. Qanday gap axir? Qo'y gil meni deyman, ey shirin azob. Quyoshga termulay, yerga bosay bag'ir. Qo'shiqlar kuylashga boshqa odam top.
Mana bu Toshkent akşamı redaksiyası. Mana şu yerde Muhammed Yusuf 1982-87 yıllarda işlegen. Muhammed daim izlenuvchan edi, daim qiziquvchan edi. Ayniqsa o'sha 60'da o'tgan yozuvchilar masalan Abdulla Qodiriylarni juda qattiq o'rganardi. Cho'lpon, Fitrat, Usmon Nosirlarni tilmi mutolaa qilardi. Mana shularga bag'ishlab qator she'rlar yozgandi. Menga uni eng qalbini titratgan she'rlari o'sha Mirzo Ulug'bek, Amir Temur bobolarimizga bag'ishlab ajdodlarimizga bag'ishlangan she'rlari juda qattiq ta'sir qilgan. Mana shu g'aysa taxlimlari Toshkent oqshomi bu yerda bir yillar, davrlar, faslu zamonlar o'z mujassamini topgan Muhammadjon juda kamgap, kamsuqum bo'lishiga qaramasdan juda ham tez sharoitiga, gazeta sharoitiga moslashib va juda ham qisqa muddat ichida shahar xo'jaligi bo'limining axborot bo'limida Muhammadjon shahar xo'jaligi bo'limida o'sha bo'limning bir faol muxbiri ham shoir sifatida tanildi. Tanildi deganimiz sababi Maqsad Yaxshiyev taxallusi bilan she'riy luqmalari chiqa boshladi. Gazeta sahifalarida bu 3-4 marta e'lon qilingandan keyin juda bir o'quvchilar, gazetxonlar orasida mashhur bo'lib ketdi va mana soat sozga ishim tushdi, necha yozi qishim tushdi, qatnayverib tishim tushdi deb boshlanadi, hech esimdan chiqmaydi. Eng qizig'i o'sha 3 oydan buyon soati tuzalmayotgan bir gazetxonimizning shu she'riy luqma chiqqandan keyin bir kunda soati tuzatilib uyiga olib borib yana uzr ma'ni qilib berilgan. Biz juda ba'zan kech chiqardik, oqshomdagi yumushlarimizdan va albatta ko'p holatlarda yomg'irlarga to'g'ri kelardik. Bir tashbih ishlatganmiz. Yomg'irda ivigan oq ko'ylagini tikilib qarasangiz, o'sha qovurg'alarning tagidan yuragi ko'rinib turadigan shoir deb bir tashbih ham qilgandaymiz. Hech o'sha yomg'ir oralab ketayotgan Muhammadjonning yoqalari ko'tarilgan holatini hech ko'z oldimdan ketkiza olmayman. Albatta o'sha oq yomg'irlarga aylanib borayotgan she'riyat hamisha biz bilan hamroh, hamisha elimizning qalbida deb o'ylaymiz. Muhammadjon, shu bir iltimos bilan keldim. Hali bay aka dedi. Qarasam o'zining gaplari ham juda ajoyib. O'zi Andijonning shevasi bilan o'zbekona gapirish, uni ustiga soat chapanilik bor. U chapanilik mehr chapanilik unaqa. Ikkovimiz fikrlashib olgandan keyin bitta darrov bir kitobini berdi. Bu kitobda muqovasi ham yo'q. Hali birinchi, hali o'rishasiga aytardi, kontrolni egzemplyar deb pechat qo'yib qo'yishgan. Aka dedi, mana xudo xolasa, mana shu kitob chiqib qolsa, bir qarab ko'ring, shuni ham varaqlab ko'ring dedi. Ko'rganimdan keyin qarasam, yur muhabbat, ketdik bu yerdan. Yo xudo dedim, hamma shunday yozgan, shunday bir voqea. O'sha birinchi satrdan boshlab, o'sha oy yuzidan deb nur yog'di sim-sim. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Endi shu qo'shiq joyida o'ziga xos nahorati ham o'zidan chiqib. Bu keyin juda ham fahmlaganda bildim, juda ham tango birinchi o'zbekcha tangoni o'zbek tilida asl o'zbek tilida tango aytish. Bir qora ko'z jilmayib qolar. Yur muhabbat, ketdik bu yerdan. Meni nimagadir qo'shiqchi shoir deb tan olishdi. Faqat muhabbatdan yozadi deyishadi. Lekin men adabiyotga ijtimoiy shoir bo'lib kelganman. O'sha paytlarda yozilgan Samarqandga borsam men agar do'ppi Gidlyan haqidagi she'rlarim ana shunday sifatlarga ega edi. Onamga ham Ulug'bek haqidagi she'rim yoqadi. Yozsang shunaqa she'rlar yozgin. Qo'ynimda bir yor deb odamni uyaltirmagin deydilar.
Muhammed Yusuf Tuğma şairidi. O nima mavzuda şiir yazmasın, hamasi quyulib kelardi, quyulib kelardi. Hamasi joy-joyiga tushgan bo'lardi. Yana qizig'i shuki, şiirlerini o'qisiz, yosh unish so'zlarga yozilgan ashulalarni eshitsiz, shunday ta'sirot tug'lardiki, juda jo'n, juda oson yozilgan şiirdi endi. Juda oson yozilgan. Mana ot haqidagi şiir, to'ppa haqidagi şiir. Men ham o'tirib yozib tashlayman deydigandek bir fikir paydo bo'ladi. Lekin yozib ko'radigan bo'lsangiz, oho, bu judayam qiyin. Undagi ali soddalik, jonlik bu shunchaki primitivizm emas. Bu xalqning bir tabiiyligini, she'rning tabiiyligini o'z ichiga singdirib yuborgan. Aliga she'rni yasovchi emas. She'rni yuragidan shaloladek to'lqin urib chiqaruvchi bir shoir bo'ladi. O'shaning uchun Muhammad Yusufning she'rlari birinchi kitoblardan juda ko'pchilikning og'ziga tushdi va juda ko'pchilik Muhammad Yusufning muxlisiga aylandi. Maylida kimgadir yoqsa yoqmasa ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep, kutmeni har oqshom. Tökke ay çıkan, fakat yığlamagin günahını verir. Aybin olan seni çıraylı tutkan. Menge bir tabassum tutmayıp, ey yar, bal yaksın lablarin sahillerden. Özün ay, sen de yıktır, yani kayda var. Kibrikler olsun, masillerden. Bu paytlarda bizani boshimizda boshpanamiz yo'q edi. Menda endi men ota-onam Toshkentda yashaganman, lekin Muhammad aka misol uchun o'zlarini shaxsiy bir uylari hali bo'lmagan paytda turmush qurdik va oradan 4 yil o'tib, mana shu xonadon Darxon mahallasidagi o'sha 9 qavatli uydan bizga uy ajratildi, 4 xonalik. Mana shu xonadon bizni juda ko'p yaxshi kunlarimizni ko'rdi, juda ham ko'p quvonchlarimizni ko'rdi. Oilamizda farzandlarini har bitta hayotdagi har bitta mayda epizodda ham qatnashishga harakat qilardilar. Misol uchun e'tiborga arzimaydigan bitta bog'chadagi bayramcha bo'lsa ham onamlar bilan albatta borib, o'sha yerda ishtirok etishardi. Bu narsa ular uchun juda ham muhim edi. Bayram ham Muhammad aka uchun o'sha bolalar atrofida bizning bayram edi. O'sha kuni menga hech qanaqa hech narsa tatimadi. Yangi yil kechasi bir o'zim ertalabgacha bedor o'tirib chiqdim. Yig'lab-yig'lab kirib ketdi qizlar. Endi bilaman, chunki otasini mehri yetishmayapti. Otasini e'tibor etishmayapti bolalar. Ana shunaqa paytda ertalab mana shuna qizim Madina kulib chiqib keldi. Men o'sha kunlarda birinchi marta ko'rishimdi uni kulishini. Kulib chiqib keldi-da, ayajon dadam biz bilan yangi yil kutdilar. Ertalabgacha biz men bilan yangi yil kutdilar dedi. Men aytdim, bunga nima bo'lyapti? Hatto qo'rqib ketdim-da gapidan. Nima deyapti bu? Deb qarab turibman endi. Keyin aytadiki, shunga dadam kiribdilar ayajon dedi. Dadam dedi, o'sha o'zimiz uyimizda divanda o'tiribdilar har doimgidek. O'tiribdilar xayol surib, dadajon, nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Biz Bodomzorga ko'chib ketganmiz. Eshitmaganmidingiz deb so'rasam, men yangi yil kutgan, sizlar bilan kutaman deb keluvdim. Yo'q ekan, sizlar kutib o'tiruvdimdirmishlar. O'sha yerda keyin dasturxon yasatib, ertalabgacha bolani ovutib, taskin berib ketganlar. Otasi o'tib ketgan insonlar balki otasini yig'lab eslaydi har safar. Bizda birinchi o'rinda to'g'ri yig'laymiz, odamga og'ir juda ham, lekin birinchi o'rinda atajonimni eslashimiz bilan qizlarning yuziga tabassum yuguradi, chunki bizani xotiramizda juda ham ko'p yaxshi kunlarimiz bor.
insonlar bor 80 ga kirganda ham otasi yonida bo'ladi. Shunaqa baxt nasib etgan bizaga 15 yilgina, men 15 yashar qiz bo'lganman, adajonim o'tganlarda 15 yilgina baxtli hayot kechirish nasib qilgan. Lekin shu 15 yil ichida men adajonimdan 15 asrga tatiguli mehr ko'rganman, e'tibor ko'rganman. Buning uchun umrim oxirigacha adamdan minnatdorman. Onam nihoyatda ko'ngilchan, zahmatkash bir ayol. Gohi rostanam shu ayolning farzandimanmi deb qolaman. Chunki jizzaki, qaysar, dangasaligimning chegarasi yo'q. Televizorda she'r o'qisam yig'laydi. Kitobim chiqsa, yana ko'z yosh qiladi. Birov maqtasa yig'laydi, g'ibat qilsa yana yig'laydi. Onalar bolalarini dunyoga keltiradi. Bolalari esa uni o'rtab, adoy tamom qiladilar. Onamni yoshligida nihoyatda go'zal ayol bo'lgan deyishadi. Bilmadim. Maktabni bitirib, onamga razm solsam, ancha keksayib qolgan edi. Yuzi peshonasidagi ajinlari orasidan men jilmayib turardim. Volidam gohi uzun qish kechalari childirma chertib xirgoy qilsa uyalardim. Birov eshitmasin derdim. Qanchadan qancha xonishlarni tinglab, endi vijdonan tan olsam, bironta xonanda uning yoniga yo'l olmas ekan. O'g'lim, jigar go'sham. Aytgancha nahot achinmaydi joning onang holiga. Meni to'shaklarga muxlab qo'ydi bot. Kelsang bir ko'rsam u o'lsam mayliga. Chakka o'tgan eski tomga o'xshayman. Ko'zimdan yomg'irlar to'kilar tinmay. Bu yorug' dunyoda bormi bilmayman. O'z o'g'li yo'liga intizor menday. Hayhotdek hovlida qoldim bir o'zim. Nima xayollarga bormasman ba'zan. Sog'misan ishqilib? Qo'rqaman ko'zim. Zeriksang bepoyon yaylovingga qayt. O'g'lim, jigar go'sham. Kecha tush ko'rdim. Tushimda otam bilan o'tiribmiz. Rahmatli otam menga: "Bor bolam, onang yolg'iz qoldi. Ko'nglini olgan" dermish. Men mashhur shoir emas. Mashhur beshafqatman. Vatanım benim onam, dünyada ondan güzel yok, dünyada ondan halal yok, ondan keçiruvchan yok, ondan mehribon yok. Sen ne maksin gen keçire? Bazen hatta yaxshimanda aldasin gen keçire. Endi tasavvur qilamanda meni onamga, meni onamdek güzel, meni onamdek hoksor zotni yaxshi ko'rganlar meni do'stim xolos. Ha, meni onamni yaxshi degan do'stim. Lekin meni onamni haqida birov yomon gapirsa. Sen tasavvur qil, men shu meni onamni birov tosh otsa, onamni qo'lini sindiraman urib. Men shunday yopishib qolganmiz. Vatan deganda kim aytgan Nodar Dumbajadan so'rashganda vatan nima deysan desa, bu shunaqa narsaki, uni aytganingda odam jon berishga tayyor bo'lsin, joning chiqib ketishga. Shunday tasavvurimda onamman men. Men hech kimga ishonmayman, hech kimga bermayman. Hech kimga uni haqorat ham qildirib qo'ymayman. Yana bir gaplari bor, aytadilarki, biz qachonki o'sha olislarda yurganimizda ham, qayerda yursak ham, o'sha vatanim deganda O'zbekistonni og'zimizni to'ldirib ayta olganimizda xalq bo'lamiz.
biz katta xalqqa aylanamiz degan gaplari bor edi. Ayrimlar bo'ladi, qayerdansan deganda o'zini qishlog'ini aytadi, o'zini mahallasini aytadi. Biz qachonki men O'zbekistondanman degan so'z aytganimizda haqiqiy bir vatanparvar insonga aylanamiz degan gaplari bo'ladi. Senden uluğ, senden mukaddes Kim bor yana ey oli havas Men sığınıp yaşagan olam Yagona sen men uchun vatan Yagona sen men uchun vatan Qaysi sohada bo'lmasin, mehnatingizni ozgina bo'lsa-da qadrlab, barakalla deb yelkangizga urib qo'yishsa, bu katta bir dalda bo'lish turgan gap. Kimgadir keragim bor ekan deb ko'ngildan o'tkazasiz. Ruhlanasiz-da. Kamtarin ijodimni yuksak unvon bilan taqdirlaganlari uchun juda minnatdorman. Endi Muhammad Yusufni ko'rib quvonganim shu bo'ldiki, men oldin bilmagan edim bu kishi Andijon tuprog'ida voyaga yetganini. Shu nuqtai nazardan qaraganda Andijonga aytalik, mana shunday hurmat bilan qarash, Andijonga mana shunday sevgi bildirish, shunday aytalik minnatdorchilik bildirishini bu kishini ko'rganda yana bir bor o'zimga his qildimki, mana shunday eng bugun xalqimiz sevgan shoirimiz Mana shu tuproqda o'nib o'sgani bu ham bir men o'ylaymanki bir alohida ahamiyat kasb etganini men sizlarga bildirmoqchiman. Endi o'ziga ham aytsam bo'lardi, lekin sizlarning oldingizda ko'p aytsam ancha adolatli bo'ladi. Men shu yigitni sevaman. Bu yigitni kelajagi bilib qo'yinglar. Bunday yigitlar, bunday zotlar albatta nafaqat Andijonni butun O'zbekistonni butun dunyoga tarannum etishga o'zbek nomini butun dunyoga bildirishga aytalik mana shunday yigitlar albatta o'z hissasini qo'shadi deb ishonaman. Yil chinos xalq tarixi uchun katta bir voqea bo'lgan. Chunki shu yili O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning nomzodi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga deputatlikka aynan bizani tumandan berilgan edi. Bir kun eslayman, shu harbiy qismlardan birida nomzod bilan bo'lgan uchrashuvdan keyin aynan Muhammad aka mingan mashinada birga qaytib kelyapmiz. Uyimizga yetganda shetaman tushib qolishim kerak deb so'raganimda xayrlashib ular bilan tushib ketayotganimda Ranaxon senim to'xtang gaz svetdan sizlarda muammo yo'qmi qiynalmayapsizlarmi uylaringiz issiqmi deb so'raganlar hozir ham bir hayajon bilan eslayman shu insonni oddiyligini har bir insonni shaxsiyatiga katta bir e'tibor berishlarini o'shanda his qilganman. Yana bir shu saylov jarayonlarida xalqdan ko'p savollar tushardi. Keyin o'zlarini muammolari bilan odamlar ularga murojaat qilardi. Chinoz tumanida tadbirkorlik sohasida katta bir yordam berish kerakligini, maslahatlar kerakligini, huquqiy maslahatlar kerakligini shu Muhammad aka o'z davrida tushunib yetgandilar. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim. O'zim haqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim. Yolg'izim yagonam deymi? Topingan koshonam deymi? O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Shodon kunim gul otgan sen, chechak otgan izimga.
Nolon kunim yupatgan sen, yuzing bosib yuzimga. Singlim deyman, onam deyman, hamdardu ham xonam deyman. Oftobdan ham o'zing mehri, ilig'imsan vatanam. Sen mashrabsan, xalqda tumor, balxda dorga osilgan, Navoiysan, shoh yonida faqirni duo qilgan, Yassaviysan, meniki deb ko'ringan da'vo qilgan, ming bir yog'i ochilmagan qurug'imsan vatanim. Sen xo'jandsan, Chingizlarga darvozasini ochmagan. Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan. Muqannasan qorachig'i olovlarga sachragan, chiroqlarni ko'rgan cho'pon, cho'lig'imsan vatanim. Kim Qashqarni qildi makon? Kim yana soy tomonda, Jaloliddin Kurdistonda, Boburing Hindistonda, bu qanday yurt qoraqlik deb yotarlar zimistonda, tarqab ketgan 96 urug'imsan vatanim. O'g'lin desang osmonlarga xirot bo'lib uchkayman, chambil yurta alpomishga nafqar bo'lib tushkayman, padarqujdan pana qilib ulug'beging quchkayman, xichir-xichir tishimdagi sulug'imsan vatanim. Sen shoxlari osmonlarga tegib turgan chinorim, o'ta desam o'g'lim deb bosh egib turgan chinorim, qo'ynimdagi iftixorim, bo'ynimdagi tumorim, o'zing meni ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Muhammadjon ukamiz bir she'rida yurtim seni iddaolar qilmay sevaman deb aytganda qanchalar haq edi. Darhaqiqat u o'z elini, xalqini, vatanini chin farzandday beg'araz sidqi dildan yaxshi ko'rdi. Shu mehrning natijasi o'laroq uning she'riyati ham xuddi shundoq beminnat va beg'araz she'riyat sifatida maydonga keldi. Va bu oq ko'ngil osmon qalb ukamizdan xuddi shunday she'riyat abadiy yodgor qoldi. Men dilimdagini yozdim. Dilimda esa sen eding. Qanday bo'lsang shundayligingcha. Seni xasta joning orom topishiga ishonaman. Ammo bardam bo'l. Otingdan aylanay. Ota makonim. She'rlarimni esa o'sha hujralaringni sipirib, sidirib yurgan aqli ojizroq o'g'lingdek, uning rayhonlaridek poyinga sochaman. Joningga malham bo'lsin bu naqli ojiz misralarim. So'zni qadrlagan, o'z ona diyorini sevib,
xalqiga sadoqat bilan xizmat qilgan, vatanini sidqi dildan tarannum etgan shoirini xalqi ham, vatani ham qadrlab e'zozlaydi. Shoir qabriga qo'yilgan yodgorlik lavhida bir satr she'r bitilgan. Bu yorug' dunyoda o'chmas chirog'im. Shu bir satrda shoirning butun hayoti, yashagan umrining mazmun mohiyati jo bo'lgan. Tiriklik bog'ini o'z nomlari, amallari bilan bezab ketganlarga hamisha sharaflar aytilgan. Muhammad Yusuf shunday inson edi. Shunday shoir bo'lib, el qalbida, yuragida qoldi.